Assalomu alaykum va rahmatullohi taolo va barakatuhu. Demak, mavzu bo'yicha biz ikkinchi darsga keldik. Bet bo'yicha 21-betdan boshlaymiz xudo xolasa. Ikkinchi darsimizning nimasi ham ad-darsus-sani dialog bilan boshlanar ekan. Xo'p, assalomu alaykum. Bu yerda i'roblar qo'yilmagan. I'robsiz o'qishni ham xudo xolasa mashq qilib ketaverasizlar. Ya'ni ko'zingizga shunday tartibda yozilgan bo'lsa, demak buni assalomu alaykum va alaykumus salam. Ismi Kamalun, ismi mening ismim Kamol va anta senchi deyapti. Ismi Samir, mening ismim Samir degan. Ismi mening ismim Samir deyapti. Ana muallim, men mualliman va anta va senchi deb. Ana tolibu, men talabaman. Ana min Misr, men Misrdanman. Demak, ikkinchi dialogimizda ana min Misr degan Misrdanman deganini qo'shyapti mana. Ana min Misr deyapti, men Misrdanman va anta senchi deyapti. Ana min O'zbekiston, men O'zbekistondanman deyapti. Demak, hajga borsak, boshqa bo'lsak, arablar bilan tanishganimizda ana shu dialogni qo'llab istifoda qilsak bo'ladi. Masalan, uchun tanishlikda assalomu alaykum va alaykum assalom deydi. O'zingiz tanishtirasiz. Ismi Kamol deysiz, ismi Musa deyman misol uchun va anta deysiz. Senchi deydi. Ismi Samir, u o'zini aytadi. Ismi Kamol deyishi mumkin. Ismi Afzal deyishi mumkin. Ismi Mustafa deyishi mumkin. Ana muallim. Keyin o'zi siz aytasiz. Ana muallimun, men ishchiman. Ana amilun deysiz, ishchiman. Ana muallimun, men muallimman. Ana mudarrisun, o'qituvchiman deysiz. Va anta deb siz unga savol berasiz. Ana talibun deydi, men talabaman deydi. Ana min Misr, men Misrdanman deydi. Va anta senchi desa, ana min O'zbekiston, demak men O'zbekistondanman deb javob beradi. O'sha tartibda yana dialoglarni qaytarishlik bor. Demak, 22-betga o'tamiz. Demak, ro harfi ekan. Ro harflarning yozilishi, o'qilishligi tartibi. Xo'p, darrojatun deganimiz velosiped degani. Demak, darrojatun degani velosiped degani. Bahrun degani dengiz. Demak, ana o'zini rasmlar bilan bergan. Bahrun deganimiz dengiz degani. Jabirun deganimiz Jobir degan o'g'il bolaning ismi bu. Zuratun degani, demak, Makka johari. Zuratun deganimiz Makka johari. Jaridatun deganimiz demak gazeta degani. Jaridatun demak gazeta degan. Hujratun degani xona degani. Hujratun degani demak e'tibor beramiz, xona degan ekan. Hujratun deganimiz demak xona degani. Za harfi o'tamiz, yozilishlari, o'qilishlari. Bizga endi jazzarun deganimiz demak jazzarun qassob degani. Jazzarun nima ekan? Qassob degani. Urzun deganimiz guruch, oshga ishlasangiz ham bo'ladi. Urzun guruch degani. Jazarun deganimiz sabzi degani. Jazarun deganimiz demak sabzi degani. Xo'p, zujajatun degani shisha idish degani. Zujajatun demak shisha idish degani. Bu yerda baklashga yoki boshqa narsa emas, zujajatun demak shisha idish. O'sha suvni qoplab turadigan. Xubzun deganimiz non degani. Xubzun demak non degani. Xubzun deganimiz demak non degan ekan. Xo'p, sin harfini o'tamiz. Sin harfi demak sajjadatun deganimiz joy namoz degani. Sajjadatun demak joy namoz degani. Sarirun deganimiz kravat degani, yotoqxona. Sarirun demak kravat degani. Hasubun deganimiz kompyuter degani. Hasubun demak kompyuter degani. Xo'p, jisrun deganimiz ko'prik degani. Jisrun deganimiz ko'prik degani. Ro'sun deganimiz bosh degani. Ro'sun demak bosh degan ekan. Xo'p, shin harfini ko'rib chiqadigan bo'lsak, shajaratun deganimiz daraxt degan ekan. Hasharotun deganimiz hasharotlar degani. Xo'p, roshidatun degani baxtiyor ayol degani. Roshidatun degani baxtiyor ayol. Tashrobu bo'ladigan bo'lsa, ichyapti degan ma'noni bildiradi. Tashrobu demak ichyapti degan ma'noni bildiradi.